Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men İftixar Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Mushu ayning 28 kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi Sharq Turkiston davosini texnik kuchlantirish va yoshlarning davodagi rolini joriy qildirishga sahna hozirlab berish uchun Dunyo Uyg'ur qurultiyi markaziy ishxonasiga yuqori darajali koordinator va Yevropa ittifoqida doimiy turishliq vakili uchun 2 nafar xizmatchi qabul qilish haqida uqtirish e'lon qilgan bo'lib, uqtirishda tovandikilar tilga ilingan. Mazkur o'ringa xizmatchi qabul qilishning maqsadi Dunyo Uyg'ur qurultiyi markaziy ishxonasida va qurultayning bir yo'sil ishxonasida Yevropaning diplomatiya saviyasida kishilik huquq dafsanchiligini, bo'libmi Uyg'ur xalqi duch kelayotgan irqiy qirg'inchilikni dunyo jamoatchiligi tanishtirish va pash qilish, qurultayning tashviqot strategiyalarini texmi taraq qildirish va yo'lga qo'yish. Vazifalar tovandikilarni o'z ichiga oladi. Yevropa ittifoqi va munosabatli organlar bilan lobbichilik faoliyati olib berish. Yevropa ittifoqining Uyg'urlar va Xitoyga munosabatli siyosatlari va qaror chiqarish jarayonlarini nazorat qilish, moslashtirish, tashviqot hujjatlarini tuzish, faoliyatlarni taraq qildirish va turlarni boshqarish. Bu xizmatga iltimos qiluvchilardan tovandikilar talab qilindi. Kishilik huquq, xalqaro munosabatlar, Yevropa siyosati yoki shuning o'xshash sohalarda tajribasi bo'lgan, tashviqot, aloqa va tahlil mahorati yuqori. Ko'p tilliq, ya'ni inglizcha tilga pishiq bo'lish bilan birga, bir yo'sil ishxonasi uchun qo'shimcha fransuz tili va markaziy ishxonadagi funksiya uchun nemis tilini bilishi va Yevropa ittifoqi saviyasida lobbichilik tajribasi bo'lishi kerak. Shundaqla Sharq Turkiston davosiga umid bilan qaraydigan, Uyg'ur xalqining haq-huquqlariga bo'lgan sezgurlik yuqori, vatanga, millatga sodiq kishilardan bo'lishi kerak. Xizmat o'rni koordinator Myunxenda qurultay markaziy ishxonasida xizmat qiladi. Yevropa ittifoqi vakili bir yo'sil ishxonasida xizmat qiladi. Iltimos qilish jarayoni. Qiziqadigan nomzodlardan iltimoslarni tarjima holi va kasbiy tajribasi haqidagi hujjatlar bilan ekranda ko'rilgan ulanmaga kirish orqali topshirishi talab qilindi. Iltimos sunish vaqti 2025-yil 11-oyning 20-kunigacha. Xalqaro kishilik huquq mulozimat tashkiloti 21 oktyabr kuni maxsus doklad e'lon qilib, Xitoy, Rossiya va Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq xizmatiga mablag'ni qisqartish orqali buzg'unchilik qildi degan. Xalqaro kishilik huquq mulozimat organi 21 oktyabr e'lon qilgan eng yangi dokladida Xitoy, Rossiya va Amerikaning bo'libmi Trump hukumati davrida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq xizmatiga sistemalik buzg'unchilik qilish uchun mablag'ni qisqartishni qoral qilib ishlatganligini oshkorlagan. Mazkur dokladda 3 davlatning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq mexanizmiga buzg'unchilik qilish uchun qilgan parda orqasidagi o'yinlarni alohida ta'kidlagan. Xalqaro kishilik huquq mulozimat organining dokladiga asoslanganda, bu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq ishxonasining mustaqilligi va izchilligiga tahdid elib keladi ekan. Xalqaro kishilik huquq mulozimat organi dokladda Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga bo'lgan moliya majburiyatini ado qilmaganligining bu krizisni texim ig'irlashtirganligini ta'kidlab, Amerikaning hozir Birlashgan Davlatlar Tashkiloti doimiy xomchotiga 1 milliard 500 million dollar qarzdor ekanligini, bu a'zo davlatlarning umumiy qarzining 80% ni egallaydiganligini o'ttirib qo'ygan. Buningdan boshqa, Amerikaning o'z ixtiyori bilan i'ona qilishni to'xtatishi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq ishxonasining 2024-yil xomchotining 14% ning qisqartilishiga sabab bo'lgan. Mazkur dokladda mundaq deb ogohlantirilgan. Amerikaning bu qarzlarni qaytarmasligi va tuhfalarni davomlashtirmasligi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti moliya muqimligiga xavf yetkazib qolmay, hamda dunyo miqyosidagi kishilik huquqni qo'g'dashga bevosita buzg'unchilik paydo qiladi deb Amerika hukumati va parlamentiga, xalqaro tashkilotlar va siyosiy faoliyatchilarga bu masalani kun tartibga ekilib hal qilish chorasini tepishga chaqiriq qilgan. Bu dokladda Xitoy haqida to'xtalinib, Xitoyning moliyani ko'zir qilib o'zining Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi o'rni va ta'sirini mustahkamlashga, shundaqla davlatlarni kontrol qilishga urinayotganligini, Xitoyning Rossiya bilan bir bo'lib, Chaushyan, Belorussiya, Venezuela va boshqa diktator davlatlarni atrofiga to'plab, Birlashgan Davlatlar Tashkilotida shay qilishib olganligi, Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga o'taydigan a'zolik va boshqa moliya chiqimini davomli kechiktirib shart qo'shadiganligi,
Xulos qilib aytganda, Xitoy kishilik huquqni nazorat qilish va tekshirishni kuchaytirishning o'rniga kishilik huquq mexanizmining xomchoti, ishiltish imkoniyati va iqtidorini cheklab, egilik huquqi va ichki ishlarga aralashmaslik qatorliq prinsiplarni ta'kidlash orqali ta'sirini kengaytmoqda. Bu o'z navbatida mustaqil kishilik huquqni nazorat qilish va tekshirish iqtidorining ojizlashishini keltirib chiqardi deganni ta'kidlagan bo'lib, Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Volker Turk kishilik huquqni kuzatish tashkiloti bilan elib borgan suhbatdami Uyg'ur masalasiga kelganda moliya jihatdan qiynalyapmiz degan javobni berib, ayblashga uchirgan edi. The Guardian gazeti Uyg'ur faoliyatchi İdris Hasanning mushaqqatli erkinlik safari haqida maxsus xabar ishlagan bo'lib, Xitoy qarshi turib, yo'ldishining erkinligini qo'lga keltirgan ayol temisidagi bu xabarda İdris Hasan va uning ayoli duch kelgan Xitoyning chegara halqigan bostirishlarini kun tartibga elib kelgan. Bu xabarda Uyg'urlar duch kelayotgan zulm va muhojiratga chegara halqigan bostirishlar atrofli bayon qilingan bo'lib, İdris Hasan bilan Zeynura Hasanning bir mezgil Turkiyada yashagandan keyin Xitoy hukumatining chegara halqigan besimi va Uyg'ur muhojiratidagi hamkorlikning kamchilligi, İdris Hasanning Turkiyadan Marokashga boradigan yo'lda qo'lga ilinganligi va u yerda Xitoy qaytarilish xavfiga duch kelish jarayonlari o'tirib qo'yilib, Xitoy hukumatining Marokash hukumatiga agar Marokash uni qo'yib bersa, Xitoy hukumati Marokash bilan bo'lgan barliq iqtisodiy kelishimlarni bekor qilish bilan tahdid solganligini bildirgan. Mazkur gazetining bu xabarda yana İdris Hasan va uning oilasining hikoyasini cho'rdab turib, Xitoyning chet eldagilarga qarata sistemli holda elektronlik nazorat qilish, tahdid qilish va iqtisodiy va jismoniy ziyon solishni yo'l qo'yganligini ta'kidlab, bu xabar faqat bir shaxsning fojiasini so'zlab bermaydi, balki u yana dunyoning har qaysi davlatlarida yashaydigan Uyg'ur xalqi va boshqa oz-sonliq millatlar duch kelayotgan sistemli zulmni yo'ritib beradi. Hatto chet elga qochib chiqib panohlangan Uyg'urlarmi o'zining bexatarligiga kapolatlik qila olmaydi. Xitoy hukumati xalqaro besim va hukumatlararo kelishimlarni ko'zir qilib, ularni iz qo'g'lab, iqtisodiy kuchi va diplomatik munosabati, boshqa davlatlarning ichki siyosati, ko'chmanlar siyosati va o'tkazib berish ishlariga ta'sir ko'rsatish uchun ishiltidi. Bu bostirish har qanday bir normal oilalarni, fuqarolarni, olimlar yoki tadqiqotchilar, xalqaroda faoliyat qilayotgan kishilik huquq faoliyatchilarini nishon qilishi mumkin. Ular faqat o'zining milliy kimligi yoki e'tiqodi sababidan nishonga aylanishi mumkin. Mana bu kunimizdagi Uyg'ur muhojiratining ko'z yumug'i bo'lmaydigan realligi deganlarni o'ttirib qo'ygan. Dunyo Uyg'ur qurultiyi ayollar komitetining mudiri Baxtinur Abdurayim Albaniyaning poytaxti Tiranada 24 va 26 oktyabr kunlari Dunyo tinchligi ayollar birlashmasi tomonidan o'tkazilgan 22 navbatlik Yer shari ayollar tinchlik munbiriga qatnashib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi va Uyg'ur ayollari duch kelayotgan Xitoyning assimilyatsiya siyosatini tanishtirgan. Dunyo tinchligi ayollar munbirining asosli nishoni har qaysi davlatlarda, har sohalarda aktiv faoliyat qilayotgan ayol diplomatlar, tadqiqotchilar, loyiha yetakchilari, jurnalistlar va ayol korxonchilarni bir yerga jam qilib, dunyo ayollar tinchlik to'rini shakllantirib, ayollar orqali tinchlik va taraqqiyot yo'lini tashabbus qilish va ayollarning dunyo siyosatida tutgan roli va o'rnini yuqori ko'tarishni maqsad qiladi. Bu munbarga har qaysi davlatlardan taklif qilingan 100 dan ko'proq kishi qatnashgan bo'lib, Baxtinur xonim bu yig'inda muxbirlarning ziyoratini qabul qilib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi va Xitoyning Uyg'ur ayollariga qartilgan Uyg'ur qiz ayollarini majburiy Xitoy erlari bilan to'y qildirish, oilalarni parchalab etish, Uyg'ur majburiy emgiki qatorliqlarni o'ttirib qo'yib, ayollar bo'lmasa dunyo tinchligining mumkin emasligini ta'kidlab, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'xtatishning Uyg'ur xalqining emas, balki butkul insoniyatning o'rtaq vazifasi ekanligini, buning uchun ayollarning rolining muhimligini ta'kidlagan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyingi qitimliq sonimizgacha ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.